Assalomu alaykum. Endi bizda klientga bonus. Xo'p, endi akalar, bizdan usta akalarga tegishli klientlar. Endi bizdan kelasizlar, mahsulotni olasizlar. Klientlar uchun bonus qildik. Mana, bemalol ko'rishlar mumkin. Xo'p, Tefal termos, chopper, mana kindoylar ishlatadigan и mana qishni kunida sizlarga ishlaydigan mahsulot. Xo'p, endi buni klientlarimiz qanaqa qilib yutib olishi mumkin? Endi bizga kelasizlar, 2 millionlik savdo qilasizlar, bitta Tefal. 3 millionlik savdo qilasizlar, bitta termos. 7 millionga bitta mana shu bitta chopper. Xo'p. 8 millionlik savdo qilasizlar, mana shuni egasi bo'lasizlar. Sizlarni ham, Xudo xohlasa, Koppondagi filialimizda sizlarni ham kutib qolamiz, akalar. Yangiliklar, assortimentlar juda ham ko'p.